Kaptar bazarda kuş bazarı yap geldi. Günizdalarını karayla kaptar haberler yoksa ki acırıp günizdalar. Kora kamış ki bu harap. Kese mesakı var ki. Bana uzumuzu hakika kukanımızı bazarı bana. Kukanımızı bazarı bana. O Japonçalar al çıkıptı Japonçalar. O karayla ala bana. Akele kuşla atılıp ki Allah atıp durdu. Ben koru koru aldı bana. Kuş bazarımız bana. Kukanımızı bazarı bana. Kukanımızı bazarı kuş bazarı. Kecha Toshkent bozorga borsam, shunaqa kutib olishdi. Mazaqala xursand bo'ldim. Gap bo'lishi mumkin emas. Akalar mana karellolar, mana anaqa. Nima oti bir balo, niyatli ishkami deydi. Ha, shunaqa assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? Mana amadinkalar, amadinkalar. Amadinkalar. Mana ishqvozlar bo'lsa, ko'rasizlar mana qushlarni mana. Amadinka. Bunaqa papugaylar ham bor, mana papugaylar mana. Mana papugaylar. Akalar bunday qilib turasizlar. Akalar mana karello, karello mana karello. Papugay. Mana yana karello. Assalomu alaykum. Mana qush bozorimiz. Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum. O'zingizning qush qushlarmi? Barakasini bersin. Jo ajoyibmi ekan mana qush. Qizilidan ekan. Gap bo'lib, usta o'zingiz boshlabsiz-da yana. Mana akalar qaranglar, qapaslari tayyor. Pul bilan kelasizlar, shunda solinadi, dondish, suvdish qo'yiladi. Mana o'kishda orasizlar mana. Ey gap yo'q, assalomu alaykum. Hamma qushlardan, yo kattasidan ham chiqibdi, yo kattasidan ham. Gap so'z yo'q mana akalar. Ko'ringlar, yaxshilab qaranglar. Mabodo shqvoz bo'lsalar aytasizlar, Qo'qonimiz bozorida bo'lyapti, Qo'qonimiz bozorida. Guzallarini ham oling. Qo'qonlarning bozorida mana, Qo'qonni bozorida mana. Ay shirin shirin qushlar qaranglar, xudo qudrat bilan. Har xil mana qushlar. Mana mana papugaylar. Mana qush bozorimiz, mana shu qush bozorimiz mana. Mana qush bozorimiz. Kanaraka bozor, papugay bozor, qush bozor. Mana dollarni ham simetlari, yoramanlari, lidillari bor ana. Gap bo'lishi mumkin emas. O ana. Gap so'z yo'q ana. Qush bozorimiz. Kanaraka bozorimizga o'taman, Kanaraka bozorimizga. Kanaraka bozorimizga ham